ko'pchilik bizani do'konda eng arzon sifat past mahsulotda sotiladi deb o'ylasharkan. Sizlar ham shu fikrdamisizlar? Orqamda turgan original Bosch brendidan instrumentlarimizga kelgan ko'rishingiz mumkin. Nima uchun Bosch ko'p reklama qilmaymiz? Chunki Bosch reklamaga muhtoj emas. Bosch biladigan, Bosch instrumentlarini ishlatadigan professional ustalarimiz bilishadi bizani do'konda Bosch borligini. O'shuning uchun biz bu brendni ko'p reklama qilmaymiz. Ko'pincha buni biz kopiyasini reklama qilamiz, sababiki bitta original instrumentdan ko'ra 5 ta Xitoy instrumentini olib 5 ta brigadamdagi insonlarga beraman. Ya'ni 5 kishi ishlaydi degan insonlar uchun biz kopiyasini ham olib kelamiz. Tasavvur qilinglar, bitta odam ishlagan qatdi-yu 5 kishiga ishlatgan qatdi. To'g'ri endi originallarga bo'lmaydi. Bitta bo'lsin, zo'ri bo'lsin deydigan akalarimiz uchun mana original ham bor. Kimgadir u variant qulay, kimgadir bu variant qulayroq. O'shaning uchun ham bizda har xil variantlar bor. Do'konga kelsanglar, arzoni ham bor, srednyi kachestvada ham bor, eng zo'rlari ham bor. Yaqinda Milwaukee Ryobi'dan ham yangiliklar bo'lib qoladi. Kimga qiziq bo'lgan bo'lsa, bitta like'dan ayamaysizlar. Istoriyalarda narxlari bilan instrumentlar qo'yib boramiz. Uni ham kuzatib borsanglar bo'ladi. Telegram, YouTube, TikTokdagi kuzatuvchilarimiz uchun ham yangiliklar bo'ladi yaqinda.